Assalomu alaykum. Termotravertin mahsulotimiz 3D mahsulotimiz bo'ladi bu. Ko'rishlar bo'ladi, вообще мощный chiqadi. 3D'dan sokolga qo'ysalar bo'ladi, xohlagan svetlarga bo'yasalar bo'ladi. Bu toshlarimiz tepaga qo'yiladi. Bir qator layk sepsa, вообще мощный блеск berib turadi. O'zi lak sepilmagan, tabiiy holda ham normal turibdi, ko'rsalar bo'ladi. 5 xil toshimiz bor. Qaysi biri yo'qsa, shundan chiqarib beramiz. Zakazga qarab chiqarib beramiz. Adresimiz O'shda, Karelin kolxozda. O'sh shahri ichi bo'yicha dastavkasini ham qilib beramiz. Yopishtirgan ustalarimiz ham bor. Orqasi 3 cm po'ka, oldi 1,5 cm tosh bo'ladi. 1-1,5 cm tosh bo'ladi.